yangi tahrilda qabul qilingan mehnat kodeksida voyaga yetmaganlar ya'ni o'n sakkiz yoshga to'lmaganlarga e, bir necha bor e, imtiyozlar berilgan masalan qonunchilikda har yilgi asosiy eng kam mehnat ta'tilini davomiyligi yigirma bir kalendar kuni tashkil etsa o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan shaxslarga esa o'ttiz kalendar kundan iborat qilib belgilangan bundan tashqari birinchi ish yili uchun har yilgi mehnat ta'tilidan foydalanish huquqi xodimlar uzlukslik ishlagan olti oy o'tgandan keyin yuzaga kelsa o'n sakkiz yoshga to'lmaganlarga esa bu muddat ularni roziligi bilan xohlagan vaqtlarida olishlari mumkin shuningdek o'n sakkiz yoshgacha to'lmagan xodimlarni har yilgi mehnat ta'tilidan chaqirib olishga yo'l qo'yilmaydi